Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 24 noyabr 2022 yil. Mana Toshkentdan prямой Moskvaga bugun reysimiz mana chiqib ketibdi akukalar. Mana avtobusimiz sostanasi yangi, konsernerlar, zaryadchilar hammasi bor. Assalomu alaykum hammalaringga yana bir bor. Aziz vatandoshlar, mana Toshkentdan prямой Moskvaga reysimiz chiqdi. Mana shu reys yo'nalishlik yoqdimi sizlarga hozircha? Ha, yoqdi. Alo, zaryadchilar ishlayaptimi, zaryadchilari? Bormi hamma narsasi? Bor. Xudo xolasa, mana bu 3-chi reysimiz. Yo'lga qanaqadir muammolar bo'lib qolsa, kimdirlar chiqib sizlardan pul so'rasa, bemalol mana shu berilgan raqamlarga telefon qilib jalba qilishlaring haqqiga egasizlar. Sizlarga hammalaringga oq yo'l, sog' eson-omon yetib boringlar. Borgandan keyin bir dona shu rahmat deb qo'ysanglar bo'ldi. Oq yo'l, salomat bo'linglar hammalaring. Rahmat. Omadlaringni bersin.